Assalamu alaikum barcha YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan studiya Zamon Pro yana alıyor. Aziz dostlar, reklama yana granitsa, Moskva granitsa, mana shu qizil mashinadan ta mana shu yergacha har kuni sizlarning xizmatlaringizda chatki-chatki mashinalar, yani komfort mashinalar. Albatta siz qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, sizni borib o'z joyingizdan granitsaga yana olib ketadi jigarlar. Komfort yana polni pechka, Wi-Fi, konditsioner, hamma taraflama udostva bor. Gazini bosamiz. Albatta ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hozirning o'zida telefon qiling. Har kuni rejalar, har kuni libo xohlagan vaqtingizda. Aziz do'stlar, mana vaditlar 5 yil, 10 yildan kam emas staji. 1 yil, 2 yil bo'lmagan bu mashinani masalan rulga o'tirganiga anchadan beri уже 3-chi sezon granitsaga qatnayapti. Ushlarni ishonarli vaditlikka qo'yganmiz. Bemalol ekranga telefon qilingda nomerga ketdi granitsaga jigarlar. Şuna kuvarasız yaşadık, şuna açıladı. Şu içinde konfor yaşap var gelesi diyorlar. Karan ilk kişi arkada Mazda akıladı bir yerde. Prosta süper.